Assalomu alaykum, obunachilar. Devoringiz loysuvoq yoki qumsuvoq mana shunday holatda bo'lsa, biz sizlarga mana shunday mahsulotimiz, гибкий камень larimizni sizlarga tavsiya etamiz. Siz istagan rangda va zamonaviy ko'rinishda tez va sifatli qilib buyurtma asosida гибкий камень larimizni tayyorlab, uyingizga o'zimiz olib borib, devoringizga гибкий камень larimizni o'rnatib beramiz. Sho'r nam o'ziga olmas, devorga tushgan chiziqlarni 100% yopuvchi, kunni issiq sovug'iga chidamli, suvda yoki karcher yordamida bemalol yuvsa bo'ladigan Germaniya davlatida o'ylab topilgan гибкий камень larimizni sizlarga tavsiya etamiz. Гибкий камень ishlab chiqarish manzilimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani, Tinchlik shaharchasida joylashgan. Biz hozirda гибкий камень mahsulotlarimizni O'zbekiston bo'ylab devor holatiga qarab 80 ming so'mdan 105 ming so'mgacha гибкий камень larimizni asosiy fasad qismi va цоколь fundament qismlariga o'rnatib kelyapmiz. Sizni ham devoringiz mana shunday premium ko'rinishda va sifatli, mustahkam bo'lishini istasangiz, bizga murojaat qiling.